Avvalambor, assalomu alaykum, qarshingizda Bek aka va siz Bek aka TV'dasiz. Biz boshladik. Hurmatli yaxshilar, biz ilk mavzuyimizda Rossiyada yurgan, ya'ni hozirda vatandoshlarimizdan kelgan bir maktubga birinchi videoyimizni bag'ishlamoqchimiz. Chunki bu maktubda aynan yozilishicha, ya'ni biz Rossiyaning Krasnodar shahrida emalto poyezdlar ishlab chiqarish zavodida ishlaymiz. Kuniga 14-16 soatlab ishlashga majburmiz, ishimiz qiyin, dam olish kunlarisiz ishlaymiz. Ketaylik desak, hujjatlarimiz olib qo'ygan. Bir oylik maoshni depozit qilib qo'ygan. Kimga murojaat qilishni bilmayapmiz, o'z videolarini Krasnodar shahridan yuborishdi. Aynan bu videoni hozir ko'rishingiz mumkin. Marhamat, sizlarga taqdim etamiz videoda qanday holatlar yuz bermoqda. Hozir bir yildan beri ketolmay ishlayapti. Cheganidan hamona. Emaltaga keladiganlar nima deyin? Akalarim navbat O'zbekistonni ko'rayotganda kelmaydi. Soat 12 bo'lyapti akalar. Nima qadish qilyapsiz? Asha deyapti. Bo'lmaydi bu. Bo'lmaydi. Men Bostonbek. Andijondanmi? Keganimga ming pushaymonman. Yaxshi. Bitta bo'ladi, ikkita bo'ladi. Ha. Manzillarimiz shunday yozilgan. Albatta bu videoni kerakli joylardagi insonlar, ya'ni mutasaddilar ko'rgandan keyin o'z fikrlarini bildiradi. Bu vatandoshlarimizga kerak bo'lsa yordam qo'llarini cho'zishadi degan umiddamiz va keyingi videoyimizga biz o'z e'tiborimizni qaratamiz. Yosh bolaning juda ham o'ziga shijoatli bo'lgan, juda ham g'ayrat bilan kuylagan kuyiga to'g'risi o'zim ham tan berdim. Qani edi o'zimni ham laklar bosgim kelib ketdi, o'sha inson bilan ko'rishgim ham kelib ketdi. Prosta bu bolaga shunchaki like bosamiz va videoni ko'ramiz do'stlar. Akajon, akajonim deb davlarda inatin qonam. Alchapay. Ey birang o'ldilaring. Qurbatingda turbatam menim. Mashlarga aytdi bestim. Qurbatingda turbatam. Sochlaringni sariqqa bo'yam nima qilasan? Nima deydi? Yana sochlaringni ostidan qarab nima qilasan degan hozirgi chiqqaniga, hozir internetda shov-shuvga aylangan bir bolani videosini topdik. Uni ko'chada ushlab olishib, shugat saqilishibdi. Videoda ko'ring do'stlar. Asafi? Sizmi? Nasafimisan? Yo'q, gapirish kerak. Nasafi? Sizmi sizmi? Bu arosani sochim sariqqa bo'yib, haligi tushiga tutalib ketdi. Yo'q, Telegramda zvezda bo'lyapsan sen, jinni. Yo'q, Telegramda zvezda bo'lyapsan sen. Nasafisan? Jinni bilib qo'ydim. Yo'q, nasafi, haligi boru sochim sariqqa bo'ya. Telegramda qo'y. Haligi bor bo'ldi. Sochlaring sariqqa bo'yatma. Qo'yatma. Qo'yatma. Ashqo'shda aytdingmi sen? Albatta hozirda bir-biriga o'xshaydigan insonlar juda ham ko'p, ayniqsa bu bolaga o'xshaydigan bolalar ham dunyoda uchrab turadi azizlar. Va biz keyingi videolarimizga o'z e'tiborimizni qaratamiz. Sizlarga ulashishdan juda ham xursandmiz. Yaqinda bo'lib o'tgan ochilish marosimida, ya'ni Halima xonimning o'zini tutib tura olmaslik qobiliyati yanada rivojlanib ketdi shekilli. Bu videoda o'ziga yarasha bir shunaqangi bir holatni yaratib berdiki, uni ko'rib o'zlaring ham qoyil qolishlaring mumkin. Azizlar, marhamat, ko'ringlar. Ular va janoblar, sizlarni Aliboy sanamni ko'rib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Gulroz Qarsagiladan biz boshladik. Gulroz Qarsagi bilan qo'y suyudik. Ya'ni Aliboy restoraniga bu qo'y o'zi rozi bo'lib kelgan. Chunki bizi qassobxonaga, xushxonaga, chorsiga borsam butun qo'y bera olishdi, bizaga yarashmas ekan, bo'lay qila olish o'shaning uchun. Lekin bitta narsani eslatib o'taman, bu go'shtni oldingi eski Aliyev general uzoqda joylashgan joyda ham yangicha usulda tayyorlaganmiz, shumalik bilan bo'lgan bu ish. Hozir lekin Zokir
ancha buni ustida. Ustida ishladi, uni gradusini qo'yish kerak, ichini necha gradusda pishirib olish kerak, ustini necha gradusda qo'yish kerak. Ya'ni tomni ustida ishladi, qo'y ustida ishlagani yo'q o'shancha. Yo'q. Uni bittiga keltirishdi-da, o'z bittiga keltirishi yo'lini Zokir o'ylab topdi. Ya'ni Zokir degan odamimiz bu Alibo restoranini xo'jayini bo'ladi. Ham shef-pover. Ham shef-pover bo'ladi. O'zi shaxsan tayyorlab topdi. O'shanga ham o'zining yaqinlarini taqdimotga degustatsiyaga taklif qilish rejalashtirib o'ylab turdik. Hamda o'zining yaqin shou-biznes vakillarini ham chaqirishga. Biz haqiqatan Halima xonim shou-biznes vakillarini eng nozik didliklarni chaqirganmiz. Axir bular ko'proq mana shu O'zbekistonda joylashgan har bir zo'r restoranlar borki, u yerda taomlarni yeb o'zlariga xos fikrlarni bildirishgan. Bugun ma'lumimanki, mana shu Alibo restoranida tishi o'tkir san'atkorlarni chaqirdim desa ham bo'ladi, chunki ko'pchilik qo'shiqchilar bilan o'tadigan tadbirlar, ular tishini orasiga kirib qolishi mumkin-da bu go'sht pishganda. Chaqirgina hozir huzur bilan aralashyapti. Hozir go'shti shaxsan Zokir Shakirovichdan kutib olamiz. Faqat bitta iltimos, master-klass mashqi bo'ladi. Hammanglardan telefoninglar yoqib, Instagram va Facebook mo sahifalariga joylashtirib berishinglarni va Alibo restoranini aktivga qilib, qo'llab-quvvatlashinglarni so'rab qolamiz. Shunday ekan, hurmatli xonimlar va janoblar, rivojlangan davlat gazetasidan shef-pover. Bilmayman, Instagramda ko'proq o'zlar ham ko'radi o'shanga to'g'ri. Biz hozir o'zbek mentalitetiga bermoqchimiz bu go'sht. O'rchani chetga surib qo'ygan holatda hurmatli. Sen rasmiy bashar anaqa gapirmaysan. Yo, bilasiz, xatimni Zokir Shokirovni davramizga taklif. Shokirovich, on будет нас шокировать своими талантами. Да, pishirgan ovqati bilan bu. Rasmiycha qilib aytadigan bo'lsak. Итак, hurmatli xonimlar va janoblar, endi ikkinchi lenta degan joyni suyagini terisidan ajratib olish kerak yonini ko'ramiz. Zokir aka, sizda yo'qmi mamlakat holatida? Yo'q, yo'q, yo'q. Bular yuragidan tushadigan mamlakat. Hozir siz mamlakat bo'lsangiz mumkin pasta shu. Endi uni o'zingiz. Xunuk gapir, gapir, nima? Yo'q, bu xunuk emas. Bu hech qachon. Man Halima, sizni bilasiz. Teatrda necha yildan beri birga ishlagan bo'lsak, shu paytgacha sizdan voqea hurmat qildim. Mana hurmatimizdan chiqsiz. Mana 11 ta erkak kishini ichida ishlayman, так что 12 yil. Hammasi do'stlarimiz, ko'p hazillashamiz. Hazillamiz, oilamiz. Abdurahmonmi, xudo xolisi. Har doimgidek aytib o'tganimizdek, videolarimiz Ramazon oyida ibratli hikoyalarga ko'proq vaqtimiz ajratamiz deganmiz va juda ham kerakli mavzuni hozirgi videoyimizda tomosha qilishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqarib olishingiz mumkin. Agarda izohlarga ko'ningiz bo'lsa, pastda kommentariyada o'z izohlaringizni yozishingiz mumkin, like bosishingiz mumkin va kanalimizga obuna bo'lishni ham bemalol iloji bor azizlar. Videoni tomosha qilamiz va like-larimizni ayamaymiz. Qush ikkita qanoti bilan ma'rifat ham, Qur'on ham, ilm ham, sport ham, hammasi musulmon, hamma taraflama bir ko'rganda bir shijoatli, yonadigan, muhabbatli, ixlosli bo'lishligi. Biz mana bu borada bugun albatta juda ham ehtiyot bo'lishligimiz. Bugun soqol qo'yishga e'tibor berib, boshqa amallarni tark qilayotganlar, bizning dinimiz birovni ko'rinishiga qarab baho beradigan din emas. Soqolni qo'yib olsak-ku, yolg'on gapirib tursak, soqolni qo'yib olsak-ku, harom qarishdan to'xtamasak, soqolni qo'ysak-ku, g'iybat, ig'vo, ijtimoiy tarmoqlarda turib birovni ustidan kulsak, birovni g'iybatini qilsak, bir muborak sunnat deb aytayotgan, qalbidan yonayotgan odamlar ham bor, lekin juda oz. Lekin juda ko'p yigitlar, ha, mana bu serialda ko'rdim, shunga orzu qilib qo'yibdi. Palonchi artistni ko'rdim, shuni modasiga e'tibor. Kim kimni havas qilsa, qiyomatda kishi o'sha yaxshi ko'rgan kishisi bilan tiriladi degan so'zni biz unutmaylik. Musulmon hamma taraflama ibrat bo'lish kerak, musulmon andoza bo'lish kerak. Ozgina fursatlarda bo'lsa ham, ko'nglingizga agar yoqadigan, ko'nglingizni ko'taradigan videolarimizni sizlarga ulashgan bo'lsak va ko'nglingizdan javob olgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz azizlar. O'zingizni yaxshi asrang, yaxshi qarang, sog' salomat bo'ling va xudo xolisa keyingi videolarimizda ko'rishamiz. Agarda kanalimizga birinchi marotaba mehmon bo'lib kirayotgan bo'lsangiz, like tugmasini bosishni va obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Shu qatorda do'stlaringizga ham ulashing bu videoni. BKK TV'da xudo xolisa ko'rishamiz. Xayr, salomat bo'ling azizlar.